الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي بلغنا خير الشهور وأتم علينا النعمة بعيد الفرح والسرور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم hurmatli aziz muhtaram vatandoshlar, aziz yurtdoshlar, muhtaram aziz ulug' yoshdagi otaxonlarimiz, aka-ukalarimiz, iymondosh qadrdonlarimiz, Alloh subhanahu va taologa behisob hamd sanolar, shukronalar bo'lsin. Payg'ambar alayhi salatu va salomga behisob salovat va salomlar bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga muborak Ramazon oylarini nasib ayladi. Bu oylarda riyozat ila tutgan ro'zalarimizni, qilgan ibodatlarimizni, qilgan xatmi Qur'onlarimizni ilohimiz dargohida husni qabul aylagan bo'lsin. Osmoni musaffo, yurti tinch, xalqi farovon xalqimizga mana shunday hayit ayyomlarini Alloh subhanahu va taolo o'zi muborak aylagan bo'lsin. Parvardigori olam yurtimizni tinch osuda aylab, mana shunday muborak Ramazon hayiti kabi hayitlarimizni, ayyomlar, ulug' ayyomlarimizni Alloh subhanahu va taolo osmoni musaffo, yurtimiz tinch bo'lgan mana shunday yurtda asrlar, yillar davomida o'tkazmoqligimizni ilohim o'zi nasibu muyassar aylagan bo'lsin.